kimyoning asosiy tushunchalari 55 savol qaysi birikma izoelektron birikmalardan tashkil topgan demak izoelektron degani bu qaysi birikmada elektronlar soni teng bo'lsin deyapti yani ana endi topishimiz uchun e'tibor bersangiz birikmalar tarkibidagi elementlarni oksa darajasi bor ya'ni kim qayerga elektron berib yuborgan yoki kim qayerdan elektron olgan desak bo'ladi demak kaliyni oksiak darajasi plyus bir buni hammamiz bilamiz kislorotni oksi darajasi minus ikki bu yerda oltin esa pilus olti bo'ladi ana endi e'tibor bering kaliyni tartib raqami hop kaliyni tartib raqami o'n to'qqiz bo'lsa plyus bir bo'lgan paytda demak bunda elektron o'n sakkizta oltin gurtda tartib raqam o'n oltiikki plus olti bo'lgandan keyin demak elektronlar soni o'nta qolyapti demak bu javobni o'z Uz o'zidan biz olib tashlasak ham bo'ladi bu demak xato javob ana endi keyingisiga qaraymiz natriy oksid darajasi plus bir kislorodniki minus ikki azotniki pilus besh demak natriyning tar tartib raqami o'n bir oksid darajasi pilyus bir demak bitta de elektron berib yuborgan bo'lsa demak bu yerda o'nta elektron bor azotga e'tibor bering azotni tartib raqami plus besh demak e, azotni oksidan darajasi plus besh tartib raqami esa yetti yettidan beshni ayirib tashlaydigan bo'lsak bu yerda ikkita elektron qolgan demak bizda elektronlar son teng emas demak bu javobimiz ham xato litiyga e'tibor bering litiy tartib raqami pilus bir kislorodniki minus ikki uglerodniki plus to'rt demak litiyni oladigan bo'lsak tartib raqami uch plyus bir bo'lsa demak buni e, elektron soni ikkita uglerodga e'tibor berigan bo'lsak tart raqami olti plyus to'rt bo'lsa demak bu yana ikkita elektron bo'ladi lekin kislorodga e'tibor bersangiz minus ikki bu sakkiz bo'lsa ikkita elektron olsa demak o'nta elektron bo'ladi demak bu ham xato hisoblanadi demak teng chiqmadiks oxirgi moddamizga uh, qaraydigan bo'lsak natriy oksidi darajasi plyus bir alyiuminiyniki plyus uch minus ikki e'tibor bering natriyni tartib raqami o'n bir edi oksian darajasi plyus bir bo'lsa demak o'nta elektroni bor buni xo'sh alyminiyni tartib raqami o'n uch oksiin darajasi plus uch bo'lsa bunda ham o'nta elektron bor kislorodga ki e'tibor bering kislorodni oksi darajasi sakkiz tartib raqami e. ironi tartib raqami sakkiz olkisis darajasi minus ikki demak bunda ham o'nta elektron bor demak o'nta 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 elektron bo'lsa elektronli zarachalardan tashkil topgan demak bu javobimiz d javob hisoblanadi mana